O'quvchilar, bugun chala dominantlik, tahliliy chalishtirish, bekroz haqida ham gaplashamiz. Mendel qonunlarini o'qish jarayonida siz genetika bobida chala dominantlik hodisasiga ham duch kelasiz. O'zi chala dominantlik nima? Chala dominantlik bilan irsiyatlanadigan bir ikkita misollar ko'rib chiqamiz, shunda tushunarli bo'ladi, juda qiyin narsa emas. O'zi dominantlik degan nima edi? Ustunlik edi. Dominant degan ustun degan. Retsessiv ustun bo'lmagan. Chala dominantlik esa chala ustunlik hisoblanadi. Ya'ni masalan Mendel qonunlarida sariq no'xat bilan yashil no'xatdan gamazigota sariq, gamazigota yashil no'xatdan sariq chiqardi. Ya'ni sariq bilan yashilning orasidagi rang emas, sariqning o'zi. Go'yoki yashil yo'qolib ketgandek. Lekin o'sha turli organizmlarda irsiyatlanish qonuniyatlari o'rganib chiqilgandan keyin ayrim organizmlarda dominantlik chala bo'lishi ma'lum bo'ldi. Xususan namoz shomgul misolda 9 biologiya darsligida berilgan qizil gulli namoz shomgul bilan oq gulli namoz shomgul chalishtirganda gamazigota qizil bilan gamazigota oq gulli namoz shomgul chalishtirganda unda qizil yoki oq emas, qizil bilan oqning orasi bo'lgan pushti rangli deylik nima olingan, namoz shomgul olingan va pushtilarni bir-biriga chalishtirib 4 ta avlod olinadi. Bitta qizil, ikkita pushti, bitta oq. Endi buni mexanizmlarini gapirsangiz. Qanday qilib bunday bo'ladi? Agar dominantlik to'liq bo'lganda, katta A geni bitta kelsa ham, ikkita kelsa ham, o'sha katta A geni beradigan belgi yuzaga chiqadi. Masalan, katta A namoz shomgul uchun ikkita katta A bo'lganda qizil bo'ladi. Masalan, chala dominantlik hodisasi kuzatiladigan organizmlarda ikkita harf katta kelsa boshqacha, bitta harf katta, ikkinchisi kichkina kelsa boshqacha bo'ladi. Masalan, namoz shomgul uchun ikkita katta kelganda qizil, lekin katta kichkina kelganda bu nima bo'ladi? Pushti bo'ladi. Agar alar kichkina kelsa, ikkalasi oq bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, qizil namoz shomgul bilan qizil bilan ustiga fenas bo'lsa-da, qizili bilan oqini chalishtirganda gamet oladi. Bilasiz, ikkita harf bir xil bo'lsa, bittasi tushadi. Unisidan ham bitta tushadi. Keyin bular qo'shiladi, F1 avlod katta kichiga. Endi bu qanaqa rang desa, mana bu yog'iga qaraysiz. Katta kichiga biz qanaqa bo'lar ekan bu? Pushti. F2 olish uchun F1 da chiqqan organizmni o'ziga o'xshaganini qayta chalishtiramiz. Demak, bu ham pushti. Endi gamet olamiz. Agar ota-onada ikkita harf bo'lsa, genni harfni gapiraman, tushunishingiz oson bo'lishi uchun. Agar ota-onada ikkita harf bo'lsa, gametada bitta harf bo'lishi kerak. Chunki yarmini oladi. Katta alohida, kichik alohida keladi. Ona organizmda ham xuddi shunday. Keyin bularni chalishtirib olingan F2 avlod katta kichiga. Xo'p, bu bilan bu qo'shilishi mumkin. Katta kichiga bu katta katta bu bilan qo'shilsa yana katta kichiga keyin ikkita kichiga. Hop, endi bular fenotip qanday? İkkita katta A borligi uchun qanaqa ekan bu? Qizil, bunisi pushti, pushti, bunisi oq. Fenotip bo'yicha nisbat bitta qizil, nuqta vergul, ikkita pushti, nuqta vergul, bitta oq. Hop, genotip bo'yicha nisbat bitta katta katta odam bor. İkkita katta kichiga bor, bitta kichiga kichiga bor. Demak, namoz shomguldagi tahliliy chalishtirishda fenotip bo'yicha ajralish 1 2 1. Genotip va fenotipdan farq qilmaydi, 1 2 1. Demak, o'sha Mendel bilan solishtirib ko'rsangiz, farqi yaqqol bilinadi. O'sha sariq no'xat bilan yashil no'xatni Mendelning birinchi qonunini tushuntirganimizda, katta katta sariq bilan kichiga kichiga chalishtirganimizda olingan avlod sariq deb nomlangandi. Lekin bu yerda katta kichiga qizil emas, bo'lyapti, chala dominantlik chala bo'lgan, ya'ni katta A geni man deydi, gulga qizil rang beraman deydi, kichiga oq beraman deydi. Lekin anu katta A kichiga bilan birga kelganda katta A ni gapi 100% o'tmaydida, davay donni qizil qilamiz deganda kichiga A bilan tortishadida retsessiv ham sal nimalik qiladida, misol fikrini bermoqchi bo'ladi, natijada shu kemayli deb shu qizil mayli ozgina demak pasayib shu oqqa qarab boradida, shu qizilni oqni orasi bo'lgan pushti chiqadi, ya'ni dominantlik chala bo'ladi. Ustun, lekin ustunlik chala. Tushunasizmi? Masalan, bitta odamga ikkita ish buyurdingiz, uni bittasini qildi sizning gapingizdan keyin. Demak, sizning gapingiz bitta ishga o'tdi. O'tdi, chala bo'ldi, ya'ni 50%.
Lekin ikkita ishni aytib, ikkalasini ham qildirishga majbur qilsangiz, bu sizning dominantligingiz to'liq degani. To'liq. Topshiriqni berasiz, to'liq qabul qilasiz, ustunligingiz to'liq ta'minlandi. Agar misol umuman ta'minlanmasa, bu dominantlik bo'lmay qoladi ham misol. Lekin yarmi qilinsa, chala bo'ladi. Chala dominant bo'ladi. Demak, navosomizni hammasini tushunsa bo'ladi. Keyin genetik tadqiqotlar chala dominantlik tabiatda ko'p tarqalgan hodisa ekanligi masalan ma'lum bo'ldi. Mana odamlarni ham sochining shakli, masalan katta A jingalak, kichiga to'g'ri. Lekin katta A kichiga to'lqinsimon. Ya'ni katta A sochli jingalak sochli erkak bilan kichiga tekis sochli ayol turmushida demak, to'lqinsimon yoki sochli farzandlar masalan tug'iladi. To'lqinsimon sochli. Jingalak bilan to'g'ri orasida. Bundan tashqari qul bilan mevasining rangi Andalus tovuqlarining patini rangi, odamlardagi biokimyoviy belgilarda ham chala dominantlik hodisasi borligi ma'lum. Agar siz masalangizda chala dominantlik hodisasi bo'ladi desa, demak siz unda katta-kattani boshqacha, katta kichigani boshqacha olishingiz kerak bo'ladi. Endi bir tahlil chaqirish haqida ham gapiraylik. Tahlil chaqirish ham hajm jihatdan ko'p vaqtni olmaydi. O'zi tahlil chaqirish nima? Tahlil chaqirish bu noma'lum genotipga ega organizmni genotipini aniqlash uchun o'tkaziladi. Masalan, sariq no'xat katta ham bo'lishi mumkin, katta kichiga ham bo'lishi mumkin. Masalan, qo'lingizda no'xat tushdi. U sariq rangda turibdi, ko'rib o'tiribsiz, sariq u. Endi savol beraman sizga, u katta sariqmi yoki katta kichiga sariqmi? Keyin masalan, siz aytishingiz mumkin, katta kichiga sariq. Qayerdan bilding deb? Uni fol ko'rib aytilmaydi u. Isbot katta va sariq bo'lishi mumkin. Ikkita katta gamazigota sariq deydi. Yoki katta kichiga, u heterozigota sariq. Sariq no'xat ko'rib turibsiz, sariq. Ko'zingiz sariq rangga ajratadi. Sariq deyapsiz, to'g'ri. Aytaman, genetikada sariq no'xat katta bo'lishi mumkin. Katta kichiga bo'lishi mumkin. Bu qanaqa sariq desa, o'sha aytish uchun tahlilchilik qilish kerak-da. Masalan, katta A sarı, küçük A yeşil. Demek eğer sizin kolizdeki sarı nöqat katta A sarı bulsa karaka netice çıkadı yu katta A küçük A sarı bulsa kanda netice çıkadı. Neticeye karım yapırsınız. Ama şu sarıklı mesela katta mı da yok ki katta kişiye mi de anıklaşma maksadı da retetif organizmler kayıt çatıştırıp görüyoruz. Suçun için her doyum esnaşması tahlili çatıştırış utkazı için her doyum retetif gamazigota organizmler kayıt çatıştırırlar. Çünkü retetif genler bilgini yüzüne çıkışı ki halak vermeydi. Fakat yolda durup bor genli bilgisini çıkarmıyorlar. Şimdi kare bundan gamet olalımız. İkilesen katta abi gönlüsü ne bilmedi? Katta A'nın özü bundan bitti kişi A çıkardı. Kim buna koşulganda ne çıkardı? Katta kişi A. Demek bu kanaka bu. Sarı. Demek eğer sarı nöqat buna yeşil nöqat çatışkanda fakat sarı nöqat çıksa, yeşil çıkmasa bu normalin genotipli sarı nöqatın genotipi malum böldü. Katta A yegan. Şimdi bana ne kadar bu sözü? Bundan iki kıl gamete çıkardı. Katta A bile kiçik A. Bundan bitti çıkardı, küçük A. Kim buranın koşuluşlar? F bravlof. Katta A bulan küçük A bana. Küçük A bulan küçük A. Eğer sarıkam, yaşıram çıksa, demek siz ne oldu bulasınız? Eğer ki avlatlarda ajralış bölükse, bana fenotip boyunca nisbat, bitti sarık, bitti yaşıl, genotip boyunca nisbat, bitti katta küçük A, bitti küçük A küçük A. Eğer ki, mesela, hazır etken sağ olun. O'sha yuqoridagi masalaga qaytamiz. Sariq no'xat topdingiz. U savol beraman genetikada. Men aytaman, Mendel qonunlarida bilamizki, no'xat sariq no'xat katta bo'lishi mumkin, katta kichiga bo'lishi mumkin. Qo'lingdagi no'xat qanaqa no'xat? Katta-kattami yoki katta kichigami? U paytda hech kim javob bera olmaydi. Birdaniga hech narsa qilmasdan turib, sirasi javob berish. Natijaga qarab aytaman deish kerak. O'sha sariq no'xat qaysi o'simlik tanasidan oldingiz? O'sha o'simlikni masalan changchisini olib, boshqa tipdagi no'xatni deylik urug'chisiga sepasiz. Faqat bir xil belgisini farq qilish kerak.
Keyin o'sha payt siz qo'lingizdagi sariq no'xat yashil no'xat bilan chatishganda faqat sariq chiqsa, yashil chiqmasa, aniq aytasiz bu katta sariq ekan, gamaziga o'ta sariq ekan. Lekin u sariq no'xat yashildan chatishganda yashil ham chiqarib bersa, sariq ham yashil ham chiqsa, bunda aytib olasizki, nima? Katta kichiga. Shuning uchun ham tahlil chatishlik uchun kerak ekan. O'sha sariq no'xatni nimasi ma'lum edi? Fenotipi ma'lum edi. U sariq chunki fenotipku. Çünkü genotipi normalum organizmin genotipini topu beradi. Qanday qilib topu beradi? Natijaga qarab aytasiz. Natijasi aytadi o'zi. Çünkü agar sariq no'xat o'zida yashillik genini ushlamagan bo'lsa, u avlodlarda sariq yashil no'xat tug'ilishi sabab bo'lmaydi. Lekin sariq gedro bo'lib, o'zining tanasida yashillik genini ushlab yurgan bo'lsa, u demak, chatishtirgandan keyin nima? Retsessiv gamazigot organizmlar yashil paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Natijaga qarab aytasizki, sariq bilan yashildan yashil ham paydo bo'ldimi? Demak, u sariq katta kichiga sarab bo'lgan. Agar katta bo'lsa, undan yashil chiqmaydi. Bu mana durag'idagi tahlil chatishtirish edi. Va o'tgan safar savol jo'pda savol berdimki, tahlil chatishtirish mana durag'i bo'lganda ajralish bo'lsa, agar fenotipga nisbat qanaqa desam, javobi birga bir dedingizlar. Ana endi durag'idagisini ko'rib o'tamiz. Durag'idagi tahlil chatishtirishda katta A kichik B, katta B kichik B bilan kichik A kichik A, kichik B kichik B'ni chatishtirib ko'rishgan. Har doim tahlil chatishtirishlarda bir-bir-birlar chiqib kelaveradi. Mana hozir bundan guvoh bo'lamiz. Endi katta A sariq, kichik A yashil edi. Katta B nima deb nomlaymiz endi? Silliq. Kichik B nima deymiz? Burishgan. Endi bu no'xat qanday desak, katta A'si borligi uchun qanaqa no'xat bu? Sariq, katta B'si borligi uchun nima? Silliq. Endi o'zi kichik A'si borligi uchun yashil, kichik B'si borligi uchun burishgan. Demak, sariq silliq digetrazigota no'xat bilan yashil burishgan digamazigota retsessiv organizm chatishtirib ko'riladi bunda. Gamet olamiz, qarang. Bu qanaqa gamet hisoblanadi? Katta A yu, katta B. Keyin katta A yu, kichik B. Oldingi mavzularda bilasizki, ota yoki ona digeterozigota bo'lsa, to'rt xil gamet hisoblanadi. Katta A yu, katta B, bitta mana. Katta A yu, kichik B. Kichik A yu, katta B. Keyin kichik A yu, kichik B. Ota to'rt xil gamet hisoblanadi. Ona esa bir xil. Kichik A bilan kichik B. E'tibor bering, agar avlod 4 ta olinadigan bo'lsa ham, pedet katta qilsa bo'ladi. 2 ta olingan vaqtda ham qilsa bo'ladi. Buning uchun ota yoki onalardan birini gametalarini masalan gorizontal o'qqa, ikkinchisini vertikal o'qqa joylashtirasiz. Keyin ota-ona gametalari orasidan chiziq tortib, 4 ta xona paydo qilasiz. Agar gametalar ko'p aytmasa, 4 bo'lsa, 4 ta 1 4. Endi avlodni to'ldiramiz. Katta A yu, buniki, kichik A. Katta B, kichik B. Bunisi katta A, kichik A. Kichik B, kichik B. Bunisi kichik A, kichik A. Katta B, kichik B va bunisi mana hammasi kichkina. Endi fenotipga yozamiz, qarang. Katta A ham katta B ham borligi uchun qanaqa desangiz, katta A bo'lsa sariq, katta B bo'lsa silliq. Bu katta A bo'lsa sariq, lekin bunisi burishgan. O'z kichkina A bo'lgani uchun yashil, lekin katta B borligi uchun silliq. A bo'lsa kichkina A borligi uchun yashil, kichkina B borligi uchun nima? Burishgan. Endi nisbat qilamiz. Qarang, sariq silliq nechta? SS. Bitta. Sarı buruşkançı sb, bitti. Sarı buruşkan bitti. Yaşıl sırlık, bitti. Yaşıl buruşkan, bitti. Demek fenotip üçe nisbat kandaysa, 4'te 1, 4'te 1. Genotip üçe nisbatçı. Katta A kiçik A, katta B kiçik B'den işte bu. Bitti bu. Katta A kiçik A, kiçik B, bundan bitti bu. Kiçik A, kiçik A, katta B, bitti bu, ondan bitti bu. Demak, tahlil chatishtirishlarda faqatgina bir raqam bor. Agar mana durag'ayni tahlilingiz bo'lsa, fenotipga nisbat 2ta 1, didurag'ayni tahlilingizda 4ta 1. O'n biologiyada tridurag'ayni tahlilingiz berilgan. Matematik mantiq qiling. Mana durag'ayni 2ta 1 bo'lgan bo'lsa, didurag'ayda 4ta 1 bo'lgan bo'lsa, tridurag'ayda nima bo'ladi? 8ta 1 bo'ladi. Ya'ni o'sha faqat birlar keladi. Lekin 2 karra oshirib boraverasiz. 2ta 1, 4ta 1, 8ta 1, keyingisida tetradurag'a deb 16ta 1 bo'ladi. Shuning uchun tahlil chatishtirish aytgan narsa FB bilan belgilanadi, Backross deb ataladi. Backross, to'g'rimi? Nima? Akbar,
Big Cross yozilishini aytib berdim-ku sizga. Tahlilchashtirish Big Cross deb ataladi mana shunaqa noma'lum genotipga egalgan deyapti to'pishon. Mana buni monoduraga ekanligini qayerdan bilasiz? Shu joydan gaplashaylik qarang. Monoduraga chashtirish buni yoki buni deb sizga bichib ko'rsatsa, farq qarang. Nechi xil harf bor? Faqat A harflari bormi? Bu mono. Agar A ham B ham bormi? Bu D. Uje C harf qatnashdimi? 3. D harfi tetra, penta, ketdi shunaqa qilib. Kerak bo'lsa narsa gamet olishni ham sizlarga o'rgatadi shu o'rtada. Masalan, ba'zi paytda testlarda ko'raman. Mana bunaqa deydi. Katta kichiga, katta B kichik B, katta C katta C. Misol kichik D bilan deydi. Bilan kichiga kichiga, katta B kichik B, katta C katta C, katta D katta D. Mana bu nechta gamet hisoblanadi? Bu nechta gamet hisoblanadi? Bu avlodlar chatishganda nechta avlod chiqadi? Shuni bor-ku. Gameti olmasdan turib ham, fenotip genotip qilmasdan turib ham yo'li bor. Demak, mana bu organizmga qaraysiz genotipiga. Birinchi juftlik, A juftlikka qarang. Nechi xil harfi bor? Ya'ni kattasi ham kichigi ham bor, dominant ham bor, resessiv ham bor. Ustiga ikkini qo'yasiz. Bu ikkalasi ham ikki xil, to'g'rimi? Kattasi ham bor, kichigi ham bor. Ustiga ikkini qo'yasiz. Bu ikkalasi bir xil. Agar harflar katta-katta bo'lsa, yo kichik-kichik ustiga bir qo'ying. Chunki bir xil chiqaradi-ku gametlar. Genetikada gamet olganda ikkalasi bir xil bo'lsa, bitta tushiradi-ku. Kemal ikkita kichkinadan ustiga bir qo'ying. Hammasini qo'yib bo'lgandan keyin orasini ko'paytirish qo'yib chiqing. Endi matematika 2 x 2 4, 4 x 1 4, 4 x 1 4. Demak, nechta gamet chiqaramiz? 4 xil. Buni sizga o'tdik. Ikkalasi bir xilmi? Bir qo'ying. Ikkalasi 2 xilmi? 2. Bunga 1, bunga 1. Natija 2. Demak, bu genotipli ota bilan bu genotipli onadan nechta avlod chiqadi desa, aytganda gametlar ko'paytmasi farzandlar soni 4 x 2 8, 8 ta avlod qoladi. Kesdagi qanaqa savolga javob bu? Keyin 4 ta kalit qo'yadi, quyidagi qaysi organizmlar 8 xil avlod hisoblanadi deydi. A variantda mana bu genotipda o'g'on turibdi, B'sida boshqasi shunaqa qilib, demak, olib anaqa gameta olib, keyin penetratsiya qilish shart emas, tushunasizmi? Endi mana 4 xil gamet hisoblanadi degan qanaqa gametalar qarang. Gamet olishni o'rganing qarang. Katta A har bir harfdan bitta-bitta olib kombinatsiya yasaysiz mana. Katta A, katta B, katta C, nima? Kichik D. O'sha 4 xil gametlarni mana sizga chiqarib beray, chunki gametni chiqarishni ham bilishimiz kerak. Katta A, bitta katta B dan terasiz, bitta katta C, bitta kichik D deysiz. Bitta bo'ldimi, ketdi. Keyin katta A, endi kichik B, C'ni kattasi, D'ni kichkinasi. Endi kichik A bilan olamiz. Endi kichik A katta B, katta C, kichik B. Keyin oxirgisi kichik A, kichik B, katta C, kichik B. Endi sizlarga savol. Nima uchun bu gamet olgan paytda nima katta D yozmadi? Gametdan aytsa nima katta D yo'q? Chunki bu joyingizda katta D yo'q-ku. Uchun bitta katta A, katta B, katta C, kichik D, katta A, katta B, katta kichik B, katta C, kichik D, keyin shuni kichik A bilan keyin. Mana bu bilan buni qarang. Farqi faqat A'sini katta kichikligida, qolgan joyi farq qilmaydi. Bu bilan 2 bilan 4 ni solishtiring. A'si kattaligi yoki kichikligida, ha, boshqa joyda farq qilmaydi. Endi mana buni chiqib beradi o'zi bo'ladi. 2 xil bo'lsa, 2 ta o'ylaylik qaysilar mana. Kichik A, bitta A dan olasiz, bitta B dan olasiz, birinchisini C dan olasiz, D dan olasiz. Bu bitta. Keyin kichik A, endi nima qilamiz? B ning kichkinasini olamiz, kattasi katta deb. Keyin bulardan olingan avlod qanaqa bo'ladi? Keyin mana buni birinchisi bilan buni birinchisini qo'shib beraman sizlarga. Chunki mana shunaqa tetraduraga chastirishlikda buni. Nimaga tetraduraga? Nechi xil harf ko'ramiz ota-onani har birida? 4 xil. A bor, B bor, C bor, D bor. Bu tetraduraga chastirish. Tetraduraga chastirishdan ko'plar nechta avlod bo'lishi mumkin desa, uning uchun hammasi getarasiga o'tirilishi kerak. Masalan, tetraduraga chastirish qilib, maksimal nechta avlod bo'lishi mumkin degan savolga javobni aytaman sizga. Xo'p, hozir bizga bu 8 ta avlod maksimal emas bu. Yo'q, maksimal emas. Bu 2 xil, bu 2 xil, bu 2 xil, bu 2 xil. 4 tasi ustiga 2 qo'ylsa, 2 x 2 4 8 16. 16. 16. 16 x 16. Yozmi? 100 dan oshib ketadi. 16 x 1 15, 16 x 6 96, 116 96, 256. Shuncha chiqib ketadi. Endi agar sizlarga hech qachon imtihonda 256 chiqargan avlodni nima qilaman yana? To'ldirib chiqmaydi ana penisgacha. Uni bir yarim kelgan desa vaqt tugab qoladi, 3 soat. Misol uchun, imtihonda ham sizlarga ana o'n biologiyada 3 duragay, 3 getrazigot arab chashtirib 64 xil chiqargan
jadvali bor, rasmi bor. Unda sariq, silliq, qizil gulli no'xat bilan yashil, burishgan, oq gulli no'xatlar bilan 64 ta chiqqan. 16 dan to'ldirib chiqishgan, tez ko'rsangiz 2 daqiqa vaqt ketadi misol. 64 taga endi ancha vaqt ketadi-da. Chunki ashka qilmasdan to'ldirib chiqqan fenati bo'lsa kerak. Ertaga sizlarga 64 dan to'ldirib chiqqandan keyin topadigan qilib bermaydi-da. Lekin texnik yo'llari bor. Yo'q, to'ldirmasdan turib ham o'tkazib didrogaga o'rgatdim. Nima qilsa bo'ladi? Endi mana bularda organizm olib beraman, buni bittasini qo'shib beraman. Endi qanaqa bo'ladi bu? Tetra droga chashtirishda avlod olish. A ga qaraysiz, buniki katta A, buniki nima? Kichiga. B ga qaraysiz, katta B yu, katta B. Katta C yu, katta C. Avval katta harf yozadi. Qaysi tomondan kelsa qaraysiz, ota yo'lidan farqi yo'q. Bilmaysiz mana, otani birinchi gametasidan, ularni birinchisidan mana bir xil avlod. Keyin mana bu otadagi 4 xil gameta, mana shu birinchisidan qo'shilib 4 xil, bu 4 xil gameta ularning ikkisi o'zi ya 4 xil, jami 8 ta chiqarayotganimizda to'ldirib chiqishimiz mana bunga o'xshash bo'ladi. Tushundingizmi? Keyin ustiga yozib ketaverasiz. Katta A nima belgilaydi? Masalan, sariq edi, sariq, katta B silliq, masalan, sariq, silliq, qizil gulli, uzun poyali, masalan, ketaverasiz. Uzlar harfidan qo'rqmanglar, tetradroga bizni tashlab ketaman, imtihonda unaqa emas. Ba'zi bir katta ekan harflar ko'rganda qo'rqmanglar. Gameta olishim ham qiyinlar bo'lsa tetradroga aytadi. Endi mana bundan qanaqa gameta olaman, qarang. Mana bu nechta gameta olsam bo'ladi desa, yo'lni qarang. Birinchi A juftlikka qarang. Ikkalasi 2 xilmi? Ustiga 2 ni qo'ying. B juftlikka qarang. 2, 2. Orasini ko'paytirib qo'yib chiqing. 4, 8. 8 xil gameta olsam bo'ladi. Yuqorida aytganimda o'yin biologiyadagi 3 gitrazigota bu avlod bilan o'ziga o'xshagan xuddi shunday genetik avlod chashtirishgan. Bu 8 xil, 8 xilga olingan avlod natija 64 xil bo'lgan. 64 ta bo'lgan, 64 xil emas. Keyin nechta xilligini keyin fenotipga qarab, fenotip xilini, genotip xilini, genotip xilini masalan aniqla olasiz. Ayrim o'quvchilar mana monodroga deb tushunadi gameta olishdi mana. Katta kichiga bundan agar ikkita harf bo'lsa, gametada harf bitta bo'lishi kerak. Agar ota ota yo'qolani genetikda harf agar 8 ta bo'lsa qarang, mana shu yerda 2 4 6 8 tami? Gametada harf nechta bo'lish kerak? 4 ta. Yarmi o'tadi-da. Xuddi somatik hujayramizdan qirolta xromosoma boshlaganda jinsiga uni yarmi o'tadi-ku. Shunga o'xshab, demak 8 ta bormi harf? Gametada 4 ta olasiz. 2 ta bormi harf? 1 ta chiqarasiz. Har birtasini bu bilan qo'shib bitmasin uchun 4 burchak qo'yib qo'ying. Ayrimlar A ni tushunadi-da, bo'lganidan B bersangiz ekan mana misol. Mana bundan gameta olingizsiz ekan. Keyin nima qilish bilmaydi keyin. Unda A bilan B'ni kompleks qilib olasiz. Ya'ni katta A bilan katta B bitta variant. Katta A bilan kichik B, ya'ni A bilan B'ni uchrashtirib bir-biriga o'xshamagan kombinatsiya qilasiz. Kichik A bilan katta B, kichik A bilan kichik B. Va haqiqatan 4 xil chiqaradi, chunki bunisi 2 xamiz. Bunisi 2 xamiz, avvalgi 4 ta bo'ladi. Gameta olish mana bu monodrogaydagi, mana bu didrogaydagi. Mana bunisi mana tetra duragaydagi. Bunda mana tri duragaydagi ham gameta sonni ko'rsatadi. Endi bular 8 xil bo'lsa hisoblanadi. Qaysidir? Katta A, katta B, katta C, katta A, katta B, kichik C, katta A, kichik B, katta C, katta A, kichik B, kichik C. Ya'ni qolgan 4 tasi kichik A, katta B, katta C, kichik A, katta B, kichik C, kichik A, kichik B, katta C, kichik A, kichik B, kichik C bo'ladi. Ya'ni o'sha bu ham mantiq bor kerak baribir. Bular hamma xon uchun mantiq kerak. Matematik mantiqlar kuchli bo'lsa va o'shanda nima qilish ham oson bo'ladi. Keyin yana bitta bugun gaplashadigan joyimiz qoldi. X jinsiy xromosomaga birikkan holda erishganish. 9 biologiyada jinsiy X xromosomaga birikib o'tadigan kasalliklar, gemofiliya, daltonizm haqida gap ketgan. 10 biologiyada namoshom ko'rlikni ham qo'shgan. 10 biologiyada keyin Y ga birikib o'tadigan gipertrixoz bilan ixtiyoz ham aytilgan. Biz faqat hozir X bo'yicha gaplashaylik, chunki avval o'quvchi o'sha x ga birikib o'tadiganlarni yaxshi o'rgansa, keyin y ga birikib o'tishni ham o'rganish o'sha mexanizmga asoslanib qiyin emas. Daltonizm, gemofiliya. Bular jinsiy x xromosomaga birikib o'tadigan retsessiv gen kasalliklari. Shu ham aytib beringlar. Retsessiv genli kasallik, ya'ni daltonizm, gemofiliya bu xromosoma kasalligi emas, genli kasallik. Bilasiz, jinsiy xromosoma 2 xil bo'ladi. X va Y. Jinsiy xromosoma 2 xil bo'ladi. Xromosoma. Qaysilar desak, X va Y bo'ladi. Va jinsiy xromosomalar bilasiz,
cinsini anıqla beradi yangi avlodni. Asosiy ishi jinsiy xromosoma yangi avlodni jinsi qanday bo'lishini haqida ma'lumot beradi. Masalan, yangi avlod odam bilan solishtirgan bo'lsak, 2 ta X ushlasa agar u qiz jinsida bo'ladi. Agar X Y ushlasa, bu erkak jinsida bo'ladi. Demak, jinsiy xromosoma yangi avlodni jinsini aniqlab beradi. Keyin savol beramanki, jinsiy xromosoma faqat jinsni aniqlab beradimi, boshqa ish qilmaydimi desam, ha demaslik kerak. Jinsiy xromosoma deysiz. Jinsni aniqlashdan tashqari, jinsiy xromosomaga birikib o'tadigan, xuddi mana tayoqning tanasida bugun morgu qonunida gaplashganimiz, bitta tayoq chizdik, avtosoma. Ya'ni jinsiy bo'lmagan xromosomalar tayoq bilan yoziladi. Jinsiy bo'lgan X va Y xromosomalar o'zida yoziladi, tayoq qilinmaydi unda. Ko'rdingizki, jinsiy o'sha tayoq avtosomaga birikib o'tadigan kasalliklar bor ekan-a, yoki belgilar bor-da. Shunga o'xshab jinsiy xromosomalar ham tanasida nimanidir ushlab olib o'tar ekan avlodga. Masalan, X xromosomaga daltonizm, gemofiliyani genlari o'tar. Genlar ushlaydi. Ya'ni yangi avlodni kelajakda daltonizm bo'ladimi yoki gemofiliya bo'ladimi, bu jinsiy X ga birikkan xromosomalarga bog'liq. Endi daltonizm nima? Daltonizm rang ajrata olmaslik, ranglari qizil, yashil, ko'k deganmi? Qizil, yashil, sariq ranglarni va svetofor ko'p ranglarni ajrata olmaydi. Gemofiliya esa lotincha hemofiliya deb yozilgan so'zdan olingan, bu qon emasligi. Keling, daltonizm bo'yicha masala ishlaylik. Daltonizm X katta D, bu sog' daltonizm bo'yicha X kichik D kasal, ya'ni daltonik deydi kasalni. Nimaga X kichkina D ga kasal deb yozaman? Chunki kitob aytayaptiki, daltonizm bu X ga birikib o'tadigan retsessiv kasallik deb. Demak, biz kichkina harflisini kasal qilishimiz kerak. Agar u kasal dominant deganda edi, X katta D ni kasal deganda kishini sog' qiladi, retsessiv deb bo'ladi, retsessiv genli kasallik. Endi daltonizm bo'yicha keling, mana sog'lom ayol bilan ayolligini qanday bilgan? 2 ta X ushlasa nima bo'ladi u? Bilasiz qodamda ayol bo'ladi. Daltonizm bo'yicha kasal erkak turmushidan qanday bolalar tug'iladi degan masalani tushunamiz. Mana bu qanaqa ayol ekan? Mana ayollik belgisi. Bu sog'lom. Qayerdan bilasiz sog'lom degani? Xullas, X agar hech bo'lmasa bitta katta D ushlagan bo'lsa, tamom, u sog'lom bo'laveradi. Bu erkakchi, erkaklarda X bitta bo'ladi. Y esa D ni o'ziga olmaydi. Shuning uchun Y ni tanasiga bermaydi. Bura bo'ladi bu. Kasal. Demak, mana daltonizm bo'yicha 100% sog'lom ayol, daltonik kasal erkak turmushdan qanaqa avlodlar tug'iladi desa, gamet olamiz qarang. Bu ikkalasi bir xilmi? Mana X katta D, X katta D. Ikkalasi bir xilmi? Bittasi tushadi. Mana bu. Oldi gametdan. Bu ikkalasichi? X bu kichik D, bu Y. Demak, bu X kichik D alohida, Y alohida tushadi. Va yana qaytarayapman, Y tanasiga D ni ushlamaydi, chunki daltonizm va gemofiliya X ga birikib o'tadigan, faqat X ushlaydi u D ni hayni. O'sha Y ga bermaysiz, Y sog'lom bo'laveradi. Keyin avlod. Bu bilan bu qo'shiladi. 2 ta X, X ni yozasiz, jinsi ma'lum bo'ladi qiz bu. Keyin katta D yurma, kichik D. Bu qizligi ma'lum bo'ladi, jinsi qiz. Bu nima ekan bu? Sog'lom kasalmi desa, katta D bo'lsa nima qiladi u? Dominantli qilib sog' qiladi uni. Tashuvchi dedik buni. Keyin bu bilan qo'shiladi-yu. Bu nima bo'ladi? X katta D, Y bo'ladi. Bu nima bo'ladi? Sog'lom. Demak, xulosa shunday, daltonizm bo'yicha sog'lom ayol va daltonik kasal erkak turmushidan bitta qiz, bitta o'g'il tug'iladi. Ularning xo'p, ikkalasi ham sog' bo'ladi. Demak, erkak agar daltonik bo'lsa, lekin ayolda ikkala D ham katta bo'lsa, bu avlod bu ota-onalar tashlamasa bo'ladi. Bularning birinchi avlodi, ya'ni ularning farzandlari nechta farzand ko'rsa ham hammasida bo'lar ekan, daltonizm bo'yicha sog' bo'ladi. Lekin mana bu daltonizm bo'yicha sog'lani yo'q qilding, orqada o'ting. Daltonizm bo'yicha sog'lani ichida mana bu qiz o'zi hayoti davomida og'rimaydi. Chunki mana bu qizni qarasangiz, bu fenotipi nima? Sog' bu. Lekin buni farzandlari kelajakda daltonizmni paydo qiladigan gen bor bunda. Faqat katta dominant gen uni yashirib turibdi. Yashirib o'sha odamning yuzini sog' qildi, lekin bu kelajakda hali avlodlarga ham kichkina D bersa, ya'ni bu ayol ertaga sog' erkak bilan, daltonizm sog'lom erkak bilan turmush qurgan taqdirda ham mana bu X kichik D geni borganda bu ayolning o'g'illari kasal bo'ladi. Nimaga? O'g'il bolada X bitta bo'ladi-da.
Çünkü erkekler XY bo'ladi, ayollar XX bo'ladi. Daltonizmni uchrash ehtimoli erkaklarda ko'proq. Nimaga desangiz agar erkak yo daltonizm bo'yicha sog' bo'ladi, yo kasal bo'ladi. Erkak tashvish bo'lmaydi. Çünkü X kişilerde bu kasal daltonik erkek, X katta bu sog'lom. Yani erkek orada yürümeydi. Yo aniq kasal, yo aniq sog'. Lekin ayollarda X ikkita bo'lgani uchun ayollarda tashvishchi bo'lishi mumkin. Tashvishchi degani bu hayotida uni o'zi og'rimagan, lekin keyingi avlodlarda uni berishi mumkin. Masalan, lekin mana bunaqa genetikaga bo'lsa ayol, bu ayol tashuvchi deyilmaydi bu ayol. Nimaga? Chunki bunda daltonizmni paydo qiladigan gen bormi? Ikkalasi ham sog'lomlik geni bor-da, bu ayol kelajakda qizlar uchun ham, o'g'illar uchun ham daltonizm bo'yicha genni bermagan bo'ladi. Chunki yo'q-da u kichkinada. Bu genotipda bor narsa o'tadi-da, yo'q narsa o'tmaydi-ku. Ya'ni krossover bo'lgan taqdirda ham bor genlar almashib kombinatsiyasini o'zgartiryapti. Lekin hech qachon katta D o'zidan kichik D bo'lib qolmaydi hayot davomida. Masalan, siz daltonizm emasmisiz? Bo'ldi, demak siz masalan 50 dan keyin 60 dan keyin daltonizm bo'lib qolmaysiz. Misol. U sizda shu siz bor bo'lgancha bor. Lekin avlodingizda misol, chunki avlod sizning genlaringizdan shakllanadi, programma ruhsatidan olib rivojlanadi. Shuning agar inson tanasi ona qizlar misol uchun hozir bironta qiz masalan o'zini daltonizm bo'yicha sog'lom yoki tashuvchi ekanligini bilmaydi. Nima desiz, tekshirib ko'rmagan buni. Genetik tadqiqot qilib olib, hozir buni aniqlasa bo'ladi, lekin undan siz shikoyatingiz yo'q, nima qilasiz lekin. Odam bir narsadan shikoyati bo'lsa, o'zlaringizdan o'zlar borib qimmat apparatlarga tushib qo'ymaysizlar. Boshlaringizni MRT qilmaysizlar yoki MCG tiqib qo'ymaysizlar o'zlaringizdan o'zlaringiz. Xo'p. Biror nimangiz bo'lsa, shikoyatingiz bo'lsa, vrach bor, endi ko'rishimiz kerak desa, borishingiz mumkin. Uchun shart emas, agar juda qiziqsangiz, mayli. Endi u daltonizm bilan gemofiliya bu endi anaqa Down yoki bir Klinefelterga o'xshagan jiddiy bir xastaliklar emas-da. Masalan, kimdir daltonizm bo'lgan bo'lsa, daltonizm ekansan deb hech kim gaplashmasdan qo'ymaydi-da. Nima rang ajrata olmaydi, bu mashina haydamaydi, shofer olib yuradi, nima farqi bor? Nima qarasiz yoki gemofiliya. Bir joy kesilganda qon yuvmaydi. Masalan, uni qonini to'xtatishning qo'shimcha yo'llari bilan qilishadi, ukol dori qilib boshqa qilib, misolda. Shunga qaytmoqchimanki, bu endi jamiyatdan ajralib qoladigan kasalliklar emas. Gemofiliya daltonizm bo'lgan odam bo'ldi, mana shunday odam emasman deyman. Xafa bo'lish kerak emas, bu elementar, shunga qarab ishni qilasiz. Masalan, gemofiliya bo'lsangiz, o'zingiz jarohatlardan asrab yurasiz, pichoq bilan ko'p ishlamaysiz, misol. Daltonizm bo'lsangiz, rang ajrata olmasangiz, demak, daltoniklarga prava bermaydi, chunki siz rangni ajrata olmasangiz, ertaga qizil yondimi, sariq yondimi masalan, bilmay qolasiz. Demak, bitta daltonizmni o'zini misolida to'liq tushunib olsa bo'ladi. Agar masalan, gemofiliya deb kelsa, bunda katta D joyiga katta H qo'yasiz. X katta H bu sog'. Gemofiliya bo'yicha sog', X kichkina H, gemofiliya bo'yicha nima? Kasal bo'ldi. D joyiga H qo'yib ketaverasiz. Natijalar gametalar qolish. Bir xil faqat daltonik joyiga gemofiliya deb masalan ketaverasiz. Demak, shularni tushunsangiz, masalan ishlaganda yana ko'ramiz.